Uyumdan aylan ya. Uyumga keldim. Assalomu alaykum buvijon. Voy mana jonim. Yaxshimisiz? O'tma meni, o't. O'tma seni ko'ray. Qani bitta ko'rasan. Voy. O'ynalib ketisandan. Rusa seni sog'indim, ha? Qanaqasan? O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Men bugun maktabda nechta 5 olganimni bilasizmi? Nechta? Matematikadan bitta, ona tilidan ikkita, usta 5 olibman. Voy mana bolam. Voy o'zim. O'rgilib ketisandan aqlligim. Kelajakda katta olim bo'lasan. Aynanib ketdi. Yana-chi sizga bir sovg'am bor. Sovg'a? Ha? Voy! Qanaqa sovg'a? Mana. Tada-tadam. Kasalxonaga ketganingizda ko'z o'ynagingizni tashlab ketibsiz. Mani ko'z o'ynagim. Singan edi shuning uchun tashlab ketdim. Dadangga aytsam vaqti bo'lmadi tuzatishga. Men tuzatib qo'ydim. Shunda qarasam chiqib yotgan ekan. Keyin sim o'tkizdim teshigiga. Keyin unda ochib yopib ko'rsam qimirlamay qoldi. Keyin sizga surpriz qilaman deb olib keldim. Voy jonim bolam. Mani o'zim o'rgilib ketdisandan. Voy xudoyim, uni katta odamam. Uy bilmaydi. Uy. Voy. Hoy, taxta. Qara bolam. Ana endi bu. Voy, uylarimiz shunaqangi chiroyli edi. Nanam chiroyli bo'lib ko'rinmoqda. Juda ham yerasiz sizga. Seni qo'ling. Oltin qo'l bolam. Sanchi. Qara. Shmiyotdim. Ana mundoqroq qo'yaman. Ana endi zo'r bo'ldi. Sen busen mana aqlligim. Undan da aqlliysan, o'zim o'rgilib ketsam da sanchi. Katta busen kim bo'lasan? Man bilaman. Mashinalarni ishlaydigan, narsalarni yasaydigan nima deydi ularni? Injener deydimi, nima deydi? Usta, muhandis. O'zbekcha nomi. O'zim o'rgilib ketisandan. Usta muhandis. Ha. Usta muhandislarning eng ustasi bo'lasan. Xudo xolasa. Sen mana aqlli bolam. Katta rahmat senga. Yaxshi ham borsan bolam. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Seni rosa kasalxonada sog'indim. Mani sanjarim dedim. Sen menga surpriz tayyorlabsan. Aqlligim mani. Katta bola bo'lgin. Baxtli bo'lgin. Mundan da aqlli bo'lgin. Ovqatingni yedingmi maktabdan keyin? Ha, yedim. Ha, aytgancha sizga hozir issiqqina choy olib kelaman. Voy, o'zim o'rgilib ketdi. Hozir chiqaman o'zim. Voy bolam. Ilohomin. Umring uzun, tani joning sog', aqling ziyoda bo'lib, katta yigit bo'lgin. Amin. Alloh akbar. Voy, mana bolajon. Ha, qaynonam kasalxonadan chiqqan. Eslari sar kirdi, chiqtiroq bo'lib qolgan. O'shaning uchun qo'ng'iroqlaringizga javob bera olmadim. Erim yurishlaringni sar yig'ishtirib tur degandilar. Qachon qutulaman bu darda sardan bilmayman. Ana mullakayga jo'natib yubor. Ular ham qarashsin, boqsin. O'z ahvollari og'ir deganingga bir o'lib bo'lib qolsa kerak deb o'yladim. Qatta o'lib qoladi. Bitta gapni 10 marta qaytarib izvordilar o'zi. Voy, qanaqa kasalligiga chalinganini bilmayman. Birpas turib o'tirib ketaman deydi, qolaman deydi. Nima xohlashini o'zi bilmaydi. Men ezilib ketdim. Menga ham oson tutma o'rtoq. Mayli, bir chorasini topsang borarsan, o'ylab ko'rgin.
mashoyixlar qalovini topsang, qor ham yonadi deyishgan. Senga sabr tilayman, ona jonim. Mayli, mayli, rahmat. Aytgancha, hozir kartangga tashlab yuboraman, xo'p? O'zing amallab turarsan. Bo'pti. Bo'pti, bo'pti. Yaxshi qol. Dorini puli bor edi-ya. O'shandan ishlata qolaman. Ha'olas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiribsizlarmi? Ha, o'tiribmiz. Onam yaxshimi? Voy, otdinglar. Juda yaxshi. 200lari qizarib o'tiribdilar mazza qilib. Oppoqina bo'lib. Feeling sal kengroq qilgin, ha? O, sen bilan biz hamchi bir kuni qaraymiz. Men qara. Onamga yaxshi qarasang, o'sha o'zing aytgan tillani ham olib beraman. Sayohat ham bo'ladi. Baraka topkir, kengroq bo'l. Kengroq bo'l, kengroq bo'l. Har doim bir narsa olib beraman deysiz. Necha yildan beri olib berasiz? Ishondim men, ishondim. O'zingiz ishondingizmi gapingizga? Gapir, onam eshitib qolmasin. Jonimga tegib ketdi, kasal qarash. Bir o'rtoqlarim bilan o'tira olmayman, jigarlarim ko'rishga bora olmayman. Nima qilishim kerak? Bitta gapni 10 marta qaytarishlari jonimga tegib ketdi. Sal kengroq bo'lgin, baraka topkir, kengroq bo'l. Kengroq bo'l, kengroq bo'l. Endi kasal ekan deb ko'chaga chiqarib qo'ymayman-ku onamni, to'g'rimi? Men ko'chaga chiqaring demadim. Bitta gapni 10 marta qaytarishlari jonimga tegib ketdi. Yo'q, bitta sizni tuqqan bilan bir akizikiga borsinlar. Men bitta aylanib yuradilar faqat. Jinni bo'lib qolaman men oxiri. Yuraging kengroq qiyin. Namuncha? Ha. Yaqinda tuzalib ketadilar, xudo xolisi. Kasallik nomi nima ekan bilmadim. Davosi yo'q. Quyonlarga ovqat berdingmi? Yevordim so'yib. Assalomu alaykum. Keldingmi? Va alaykum assalom. Keldim. Hayrat, o'zim o'rgilib ketdim. Ushla buni. Nima bo'ldi yana? Uyimga borib qo'ysam bo'lam. Men uyimga ketaman. Ha, ona jonim, sizning uyingiz shu yerda-ku. Bolam, ketaman dedimmi? Ketaman. Bo'ldi. Gapni ko'paytirmagin. Mayli. Yuring, uni uyingizga borib qo'yaman. Yura qol, bolam. Qayoqqa? Hozir ona. Hozir mahallani bir ikki aylantiraman-da, qaytarib olib kelaman, tushundingmi? Jonimga tegib ketdi. Yana nima bo'ldi, oyi? Tinchlik bormi o'zi sizdan? Nimani sindirdingiz yana? Oyi, jonimga tegib ketdingiz-ku. Har doim har narsa sinadi bu uyda. Tinchlik bormi o'zi? Mashdimga keldingiz, to'ydirvordingiz. O'tiring, mabitga. Nima qilib turibsiz? Bolam, dorilarimni qidirayotgandim. Voy, menga aytsangiz shu dorilaringizni, men o'zim sizga olib kelib beraman-ku. Ataylab qilasizmi? Mani boshqa ishlarim yo'qmi? Sizga qarashdan boshqa? Bolam, siz ham dardisar bo'ldim sizlarga. Hadib sizni bezovta qilgim kelmadi. Qayerga qo'yganim esimda yo'q. O'lsin ish boshim. Xotiram pam beradi-de. Oyjon,
İdişlerim komu yaptı sizi de sizde. Nimaga gapga tushunmaysiz, o'zim qilib beraman axir aytsiz. Kecha ham chog'imni gazga qo'yibsiz, ichiga suv solmabsiz, yoqib qo'yibsiz, uy yonib ketsa nima bo'lardi? Bolam, xafa bo'lmang bolajonim. Men ba'zida boshqa o'y deb o'ylab. Voy oyjon, qo'ysiz-chi, qo'ysiz-chi. O'g'lingiz kelishi bilan men ustimdan shikoyat qilasiz, xarxasha qilasiz. Gapirib ketsiz kerak-a yo'lda. Men o'g'limga hech narsa demayman, yo'q bolajonim. Bilaman demasligingizni. Men ba'zida o'g'lingiz kelganda keyin yomonlashni boshlaysiz. Kelinim menga qaramadi deb qulmasman-ku o'g'a. Yo'q bolam, hech qachon yo'q. Men hech qachon hech narsa demayman. Ay o'zimni unutdim men. Siz keldingiz, men o'zimni unutdim. Shu jigarlarim yoniga ham bora olmayman, dugonalarim bilan ham ko'risha olmayman. O'zimga ham qara olmayman. Ahvolimni qarang. Xafa bo'lmang bolajonim. Voy oyi, ular bo'lsam o'lib bo'ldim. Ezvordingiz odamni, ezvordingiz. Shu mana erimdan boshqa o'g'lingiz yo'qmi? Boring, katta o'g'lingiznikiga borib yashang. Qiynavordingiz-ku. Qaysi gunohlarimga mana shunaqangi sinovlarga qo'yding. Ey Xudoyim. Oyijon. Assalomu alaykum. Voy, yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Oyijon, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman bolam, yaxshiman. Kelinglar, kelinglar. Sizlarni ko'rib xursand bo'lib ketdilar. Kelinglar, o'tiringlar. Kel. Yaxshi keldinglarmi? Bolalar yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Ilohimiy. Tan sog'lik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Yaxshi keldinglarmi? Xush kelibsizlar bolalarim, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Oyi. Ha, bolam. Yaxshimisiz? Yaxshiman bolam, yaxshiman. Hammasi yaxshi bolam. Sog'lingiz yaxshimi? Xudoga shukr. O'zing qanaqa ishlaring yaxshimi? Tuzumisan? Shukr. Bolalarim yaxshi yurishibdimi? Kelaverdik, bir ko'rib ketaylik deb sizni. Juda yaxshi qilibsiz. Voy, oy deylar, oy deylar. Oyjonim, ot deylar, to'g'rimi? Oq yuvib, oq tarab o'tiribman. Gaplashib o'turuvdik. Ha, shunaqa. Shunaqa bolalarim, shunaqa. Nevaralarim yaxshimi? Hammasi yaxshi yurishibdimi? Ishlaringchi, tuzumisan bolam? Oyjon, biz sizni olib ketgani keldik. Voy, yo'g'a. Hali yaxshi bo'lib ketasiz. Voy, bolalarim. Men uyimni tashlab ketgim kelmaydi-da. Oy. Ha, keliniz yur degandan keyin yuravering, endi. Ey, oyjon. Ha, axir biz ham sizni farzandingizmiz. To'g'ri. Ha, biz ham sizni duoingizni olaylik. To'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Tugunlari ham tayyor. O'zi ketaman deb turuvdilar, to'g'rimi? Yana bizani xafa bo'lmasin deb, ha, jahlim chiqib ketdi, hovurimdan tushdim, bir aylanib keldim deb gapiruvdilar. Shu ketmoqchi ekanlar, mayli. Sizlarni ham sog'inganlar baribir, navralarni sog'inganlar, to'g'rimi oyijon? Ha, shunaqa. Shunaqa bolam. Endi havo almashtirib kelasiz-da. Men bo'lmasam oyijon, tayyorgarligingizni ko'ring, ketamiz. Ha? Voy, qandoq bo'ladi. Nima nevaramni sog'inib qolaman de, Sanjarimni. Sanjaringizni sog'insangiz borib ko'rib turadi, nima? Qani? Mayli. Keyin kelin. Oyimga unaqa qattiq gapirmang. Nima? Yo, malol kelyaptilar. Ha, yo, o'g'ligi kelsa bizga ayting, mana biz qarashamiz. Biz tirik ekanmiz. Onamni xor qilib qo'ymaymiz. Unaqa emas, bolam. Hammasi yaxshi, bolajonim. Qani? Hammasi yaxshi. Turing, oyijon, ketdik. Oyijon, qani turing, ketdik. Yuring, oyijon. O'tiringizmi? Bolalaringizga. O'tirsanglar bo'lardi. Bolalaringizga berarsiz. Oyijon, ovora bo'libsiz. O'tirsanglar bo'lardi. Yaxshi o'tiringlar. Shifokorlar aytganlarini qilgin. Buyingni ham maslahatlari esingdan chiqmasin. Xudo xohlasa, albatta farzandli bo'lasizlar, qizim. Ha, mayli, yaxshi o'tiringlar, kumush.
Kuyovimga salom degin. Xo'p. Assalomu alaykum dadasi. Yaxshi keldingizmi? Ha, yaxshi o'tiribsizmi? Kumushingmi? Ha. Yaxshimi ekan? Yaxshi ekan. Sizga salom deb qo'ydi. Ha. Oyimni dorilar. Ha, vaqtda dechirgan. Xo'p. Bugun yaxshi o'tirdilarmi, yaxshimi? Yaxshilar, shu dadasi, oyimni o'sha shifokorga bir o'borib yana ko'rsatib kelaylik. Nega tinchlikmi? Tez-tez xotiralar ketib qolyapti. Tushlik vaqtini qilib olib, tushlik bo'ldimi deb so'raydilar. Kelgan o'g'lingiz kelganda uyimga olib borgin, olib borib qo'ygin deb rosa to'polon qildilar. Keyin bir aylantirib olib kelib yana uyga olib keldi o'g'lingiz. Shu xavotirlanaman deb bir borib ko'rsatib kelaylik. Bir-bir xayollar qochyapti-da. Men rahmatli buvimda ham shunaqa bo'lgandi. Ha, shunday degan. Shu onam shunga ham hech qayoqqa chiqmasdan qarardilar buvimga. O'sinimdan ham bekorga xafa bo'lyapsiz dadasi. Qo'y, o'sha o'sining yon nomi. O'zim eshitib ko'rmaganimda gaplaringga ishongan bo'lardim. O'sining bilan eri shaharma shahar yallo qilib yurganda shu oyim bolalarini papalab katta qilib berdi. Sog'liklarda tilla keldim deb boshga ko'tarib yurardi o'siningni. Endi nima? Ozgina toblari bo'lmasa onam keraksiz toshga aylanib qoldimi? Sekin dadasi. Eshitib qolmasinlar, xafa bo'ladilar. Endi hamma har xil keksayapti. Onasi. Sen o'zing oyimga qarab duolarni olavergin. Ertaga bir ishxonaga uchrayman-da, o'nlarda tayyor bo'lib turinglar. Olib borib o'sha vrachga ko'rsatib kelamiz. Xo'p. Xo'p. Hamma dorilarni oldingizmi? Mana, dorilarni ber. Xo'p. Xo'p. Oyimning xonasidan? Ha-ha. Men bir xabar olayman. Mayli. Choy ichasizmi? Ha-ha, tayyorlab turibman. Xo'p. Qo'ng'iroq qilganingizga kasallik varaqangizni ko'zdan kechirayotgandim. Xo'sh. Hozir ahvolingiz qanday? Yaxshi, doktor. Yaxshi. Qon bosimi oshmayaptimi? Tuzukmi? Yo'q. Qon bosimi oshgani yo'q. Yaxshi. Yoz bergan dorilarni o'z vaqtida ichyapsiz, to'g'rimi? Ichyapman. Shishachali suyuq dorini qaysi paytda ichyapsiz? Yotishdan oldimmi? Yo'q, shishachali. Yo'q, naqa dori yo'q, doktor. Hamma yoz bergan dorilaringizni ichyapman, lekin shishaligi yo'q. Doktor, balkim ichgandirman. Kechirasiz, qaralik qursin. Shu sal ba'zida xotiram qochadi-da. Ha? Yo'q. Balkim ichgandirman. Yo'q, doktor, oyjonning dorilarining ichida suyuq dori yo'q. Menimcha yoz bermagansiz. Yoz bergan bo'lganingizda albatta olib bergan bo'lardim. Xo'p, biz hamma muolajalarni qildik. Uyda ichadigan dorilarni hammasini yozib qo'ydim. Mana shu dorilarni hammasini o'z vaqtida ichirib turasizlar, tushunarlimi? Siz kelinlarimisiz? Ha, kelinlarman. Opa, uyda bir xalta dorilar yotibdi. Ularni hamchi palon pulga olganmiz. Shu shartmasdir dori olishim? Shart. Shuncha qilgan muolajamiz ta'siri bo'lmaydi-da. Undan keyin har oy ko'rikka olib kelib turing, qaynonangiz. Tushundingizmi? Mana shunda bitta gapni 10 marta qaytarishlari qoladimi? Singlim, axir bu keksalikda hammada uchraydigan holat-ku. Vaqti-vaqtida dorilarni ichirib tursangiz, kasallik zo'rayib ketmaydi. Mana ichish vaqtini, dozalarini hammasini yozib qo'yganman. E'tiborli bo'ling, xo'p? Xo'p, mayli. Rahmat. Thank you.
nojo'raymda, mumkinmi? Keling. Mana shu qog'ozni eshigizga qistirib ketishibdi. Rahmat. Kelinizni qo'liga dori qog'ozi bergan edim. Ishga qistirib ketgan ekan. Hamshira qiz olib kirib berdi. Dorilarni o'z vaqtida ichirib, toza havoda sayr qildiringlar. Kayfiyatlarni ko'taringlar. Ko'proq suv bo'yida o'tiring. Xo'p. Vaqtida ovqatlaning. Bo'ladimi? Rahmat. Sizlar chiqib tursanglar. Xo'p. Bo'ldi. Rahmat sizga, doktor. Sağ ol. Ko'p rahmat. Sağ ol. Hola chiqaman, oyijon. Jasurbek. Tinchlikmi, doktor? Onangizni kasalligini qanday tushuntirsam ekan? Bu kasallik juda qiynalgan, depressiyaga tushgan, qon bosimi bilan uzoq muddat yurgan insonlarda uchraydi. Amneziya kasalligida og'rigan insonlar uzoq yillar bo'lib o'tgan voqealarni juda ravshan aytib berishadi. Lekin yaqin kunda bo'lib o'tgan voqealarni eslash olmaydi. Shuning uchun onaga e'tiborli bo'linglar, ko'proq toza havoda sayr qildiringlar, suv bo'ylariga oboringlar. Endi onani asrash, kasalligini tuzatish sizlarning qo'lingizda, ukam. Albatta. Dorilarni o'z vaqtida ichsinlar. Xo'p. Tushuntira oldimmi? Farzandlarning e'tibori onalarga madad bo'ladi. Shunday. Menga onam dori olib kelishma aytmaganlariga qarang. O'zim ham so'ramabman. Mana dorilarni yozib tayyorlab qo'yganman. Mana shu dorilarni hammasini olib, tartib bilan ichiringlar. Xo'pmi? Xo'p. Endi keksayganda inson farzandiga suyanib qoladi. Biroz e'tiborli bo'linglar. Ularning yonida kayfiyatlariga ta'sir qiladigan har xil gaplarni gapirmanglar. Iloji boricha o'sha janjal, gap-so'zlardan yiroq bo'lganlari yaxshi. Xo'p. Ular sizlarni yolg'iz o'zlari katta qilgan ekanlar. Axir bir ayol boshida qancha qiyinchilik bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Shuning uchun onani tushunishga harakat qilishingiz kerak. To'g'ri aytasiz. Onam bizni yolg'iz katta qilganlar. Dadam harbiy bo'lganlar. Chegarada ish paytida vafot etganlar. Keyin biz deb onam turmush qilmadilar, oq quyib, oq tarab katta qildilar. Ha, bu gaplardan biroz xabarim bor. Sog' bo'ling, yaxshi boring. Qanaqa o'zgarish bo'lsa, qo'ng'iroq qilib menga xabar berib turing. Xo'p, rahmat sizga. Xo'p, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bu joyga endi kelishingmi? Hayi. Yo, ammo safar kelmadik, esimda yo'q shu. Kelgansiz-da, soychon? Kelgandik-ku. Ha, kelgan bo'lishi mumkin, qarang, esimdan chiqib kelgan. Ko'zimga yangi bir. Endi boshqa tomondan kirganimizga eslamayapsiz. Ha, bo'lishi mumkin, to'g'ri. Yo, biyolani ko'rmadimmi? Oye, chiroyli joylar ekan, qarang. Ha, bolam, nima yopib qoldi, doktor? Ha? Pora so'radimi? Voy. Nimalar deyapsiz, soyi? Nimaga pora so'raydi? Doktor oyiz juda ham istarali, chiroyli ayol ekanlar dedi. Hazirin qursin. Voy. Onasi ana hozir ana digoning do'koni bordi-yu. O'sha yerga borib, oyimga bir chiroyli ko'ynak olamiz. Voy, oyijon, ana. Qo'yinglar. O'zi kelganimdan biri harajat qilib yotibsizlarga. Qo'ynay bo'lsa kerak emas. Qo'ynaylarim bor, bolam, qo'yinglar. To'ppa to'g'ri uyga bora qolaylik. Bo'la qolaylik. Ketdik. Oyjonim, oyjonim, sizgacha hamma narsa yarasha. Yuring, endi o'g'lingiz olib beraman deganlarda bir bor masa qilaylik. Bolam, ketdik. Yo, endi xafa qilmay, oyi, xo'p deng, ketdik. Xo'p, xo'p, dadasi ketdik. Voy bolalarim, voy bolalarim. Oyjonim. Ey.
Oyjon. Voy bu, Oyjon. Namuncha ochilib ketdingiz. Rahmat. Juda yarashibdi Oyjon. Ro'mollarni ham yaxshi tanlabsiz. Baraka topinglar Xudoyim. Oyjon, sizga o'zi hamma narsa yarashadi. Yo'q, bolam. Siz nima xohlasangiz ayting Oyjon, hammasini muhayyo qilamiz. Voy, o'zim o'rgilib ketdim. Menga hech narsa kerak emas, bolam. Menga sog' bo'lsanglar bo'ldi. U siz ham rostsiz, sizlarni ovora qilyapman, qiynab qo'ydim, bolam. Voy, nima gunoha deysiz, Oyjon? Sizga qancha yaxshilik qilsak, ertaga nabiralaringizdan o'zimizga qaytadi-ku. Qaytar dunyoyu, Oyjon. Ha, to'g'ri. Aytgancha, Oyjon, asroringiz sizga xalim olib kelibdi. Voy, baraka topsin. Issiqligida yeb olasiz. Sankarimni sog'indim, bilasizmi? Shundoq ko'zimni oldidan o'tyapti. Mani kutyapti. Sog'indim uni. Uyam mani sog'indi. A bo'lmasam kelib qolishar Oyjon? Ha. Kelib qolishar. Kelishadi. Bo'lmasam-chi, hozir men choy qo'yib turaman. Ani xalimingizni yeb olasiz. Issiqqina choy ichamiz Oyjon. Ungacha mehmonlarimiz ham kelib qolishar. Bo'ldi Oyjon, hozir chaqiraman sizni. Xo'p, keling. O'zingiz chiqib ko'ring bo'lmasam Oyjon. Alo. Alo, buvijon. Assalomu alaykum. Voy. Sanjarjon. Voy, ovozlaringdan o'rgilik. O'zingmisan? A? Voy. Biram seni sog'indim, bolam. Hozirgina eslab turuvdim seni. Tuzalib qoldingizmi? Men yaxshiman, bolam. O'zing qalaysan? Ha, yaxshiman. Ha, o'qishlarim yaxshi. Adang, oying, ha? Akalaring yaxshimi? Ha, oyim ham, dadam ham hamma yaxshi yuribdi. Voy, o'zim o'rgilib ketdingsandan. Menga qara. Adang. Vohlik kelyaptimi ishdan? Ha? Yo'q, yo'q, kech qolmayaptilar. Yaxshi. Tezroq keling. Sizni juda ham sog'indim. Men ham rostsiz sog'indim seni. Rostsiz sog'indim. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qachon kelasiz? Hay, bolam, bilmadim. Bilmadim. Bujon, tezroq keling. Men sizni kutaman. Voy, o'zim o'rgilib ketdingsandan. Adanga? Ha. Oyinga, akalaringa salomdi. Omon bo'l. Xo'p, buvijon. Xayr, yaxshi dam oling. Men sizni yaxshi ko'raman. Voy, tavba. Bir vaqtlar xosiyat kelinimni hech sig'dirmagan edim. O'g'limni o'zi topgani hech ham yoqmagandi. Uni ustiga ota-onasi tuzuqroq sarpa qilmaganini ko'p yuziga solganman. O'qimishli o'g'limni bir tikuvchi qizga ishqi tushganini ancha kechira olmadim. Parda choyshablarni ham o'zi tikkan. Uni Shirinoyga ko'p solishtirardim. Shirinoyga o'zgacha mehr qo'ygan edim-da. Bir kun kelib, kunim shu kelinga tushib qolishini o'ylabmanmi? A. Xosiyat juda kamtarda. Bolalari ham mehnatkash, e'tiborli. O'g'lim bilan qo'sha qarashsin. Sanjar. Bolam, eshitmayapsanmi? Nima bo'ldi? Yo'q. Tur ovqatga. Ovqat pishgan. Kelmayapti. Nimaga yegin kelmaydi? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? O'qishlaring yaxshimi? Ha, o'tur. O'qishlar chatoqmi deyman, kayfiyatingiz yo'q.
ovqat yemasmish. Nimaga? Buvimni sog'indim. Ketganlarga 20 kun bo'ldi. Telefonda gaplashtiribman. Ko'rgim kelyapti. Haqiqatan 20 kun bo'ldi-ya. Qaronasi? Doktor yozib bergan qog'oz qani onamga? Haligi qayerda? Oxona qidirmay qo'ya qo. Doktorning eshigiga qistirib ketgansan, to'g'rimi? Ha, qistirib ketdim. Qachongacha oningizni boqamiz? Dorilarni olib beramiz. Nafaqalarni tutib bizga zor qolgan joylari bormi? U meni onam, tushundingmi? Xohlaganimcha boqaman, xohlaganimcha sarf qilaman. Nima xohlaysan? Kerak bo'lsa mana ustingdagi kiyimlaring onamga sarf qilganimdan qimmat turadi. Keyin onam bizga pul sarflatirib qo'yganlari yo'q. Hammasini nafaqalariga qildilar. Xotiningiz bo'lgandan keyin qilasiz-da. Bolangiz bor mana bu yerda. Ro'zg'or bor. Boqib o'tirmaymiz-ku. Onamga yolchitib ham qaraganing yo'q. Agar yaxshilab qaraganingda onam ahvollari og'irlashib qolmasdi. Bitta qog'oz uchun shunchami? Ertaga borib yozdirib kelaman. Kerak emas. Kerak emas, bo'ldi. Akam borib yozdirib, hamma dorilarni olib beraman, bo'pti allaqachon. Hayotlarda bir marta yaxshilik qilib qo'ydi. Bo'ldi qani. O'chir ovozingni. O'zing ham oldingda 3ta bolang turibdi. Bilib ol, qush uyda ko'rganini qiladi. Akam bizdan boy yashamaydi. Shunday bo'lsa ham akam qarab, onamni duosini olib o'tiribdi. Bugun qo'ng'iroq qilib gapirgan gaplar suyak-suyagimdan o'tib ketdi. Bilib qo'y. Ertaga 3ta bolangdan qaytishi mumkin. O'sha to'g'risida o'ylab ko'r onasi. Sen ardinga ishon. Taqdiringga ishon, rozi qo'lingda hayoting ham. Taqdiringga ishon, taqdiringga ishon. Oyi, bir narsa so'rasam maylimi? So'ra bolam, so'ra. Nimaga? Qariganingizda siz ham buvimga o'xshab kasal bo'lib qolsangiz, biz sizga qaramasak nima qilasiz? Sanjar, bu nima degani? Men hammasini eshitdim. O'zi buvimni siz kasal qilgansiz. Dugonalaringizga yomonladingiz. Buvim borlarida hamma qarindoshlar bizlarnikiga kelardi. Buvim ketgandan keyin hech kim kelmay qo'ydi. Borxonangga chiqib ket. Qumri xola. Qumri xola. Shirin. Shirinxon. Voy. Voy. Voy Ran opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Kiring, kiring. Yo'q, yo'q, tuzulmisiz? Xolam yaxshimilar? Yaxshi, rahmat. Kasalxonadan chiqqanlarida bir marta keldim ko'ray deb. Darvozangiz qulf ekan. A, mulla akamiki ketgandilar. Endi o'sha yerdan doktorga qatnayaptilar. Ha. Nimalar ko'tarib yuribsiz? Yo'q, xolamda bular buyurtmasi. Nabiyalarim katta bo'lib qoldi. Hademay to'y qilamiz. Kelinim shoshib qolmasin, yordam bo'ladi deb nabira kelinga atab 4ta duxoba ko'rpachani mana tayyorlab qo'ydim. Rano opa, hozir lekin ortiqcha pulim yo'q, bilasiz, o'zingiz. Yo'q, Shirinxon, pullarini berganlar, to'lab qo'yganlar faqatdan hammasini. Xijolat bo'lmang, bu jonlik tavarruk, Shirinxon. Olib qo'ying, aytib qo'yarsiz. Mayli. Mayli, salom aytarsiz. Kiring. Yo'q, yo'q, men bir qadar rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Berib qo'yarsiz. Xo'p. Oymi, arzimagan nafaqangizni orttirib, nabiralaringizni o'yladingizmi?
Men bo'lsam pullaringizni bekitib o'tiribsiz deb o'ylabman. O'g'limning gapida ham jon bor. Hali ham xabar olmadik. Shu ko'rpachani aytish bahonasida bugun albatta boramiz. Doriga pulni qizg'anib, mullakamni oldida ham uyatli bo'lib qoldim. Bolam, ishlaring yaxshimi, o'zingni? Allohga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, o'zim o'rganay. Kelingiz aytdi, dorilarni vaqtida ichmayapsiz ekan. Bolam, dorilarni hammasini vaqtida ichyapman. Kelinim baraka topkur, hammasini soatma soat vaqtida beryapti. Hech ham xavotir bo'lmagin. Yo, u tugab qolsa yana olib kelamiz, oy, u dori. Mayli, bolajonim, lekin hali bor, unaqa. Labbey bolam. Oyjon, suv ichib bering. Ha, tinchlikmi? Oyjon, kumushingizda yangilik bor ekan. Voy. Nima? Sizni duolaringiz bilan, bergan maslahatlaringiz bilan oyjon yaqinda avarali bo'lar ekansiz. Voy, o'zim o'rgilib ketding. Voy, qanday yaxshi, qanday yaxshi. Ha, bolam. Tutdik bu kunlarni oyi. Aytdim, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa. Mana Xudoga beadad shukr. Ha, bolajonim, bo'lmasam aytib qo'ying. Endi o'zini ehtiyot qilsin, xo'pmi? Oyjon, tayinladim. Assalomu alaykum, bolajon. O'rgili. Voy. Yaxshi mana jonim. Aynan ketdim. Voy, o'zim o'rgilib ketdim. Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy, aynan ketdim, bolajonim. Yaxshi kelibsizlar, yaxshi. Assalomu alaykum. Bo'lma, qaraysiz? Yaxshimisan? Ha. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, bolam, yaxshi keldinglarmi o'zingizlar? Qani, ilohomin. Tansoli. Omonli, sog'li, salomatli bo'lsin bolalarim. Amin. Alloh. Baxtingizga doim sog' bo'ling. Kepsizlar bolalarim, xush kepsizlar. Yaxshi bo'lib qoldingizmi oyijon? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, bolam, Xudoga shukr. Hammasi yaxshi. O'zingizlar qalaysizlar? Navaralarim yaxshimi? Ishlaring yaxshimi bolam o'zingni? Yaxshi, hammasi yaxshi oyijon. Ha, Xudoga shukr. Oldingizda uyatlimi oyijon? Voy, nimaga bolam, unaqa demang. Rano opa chiqqandilar. Tuzumilar. Salom aytvordilar sizga. Rahmat, salomat bo'lsinlar. Ko'rpachalarga buyurtma bergan ekansiz. Ha. Olib chiqdilarmi? Ovora bo'libsiz oyijon. Yaxshi, yo'g'a, qo'ying bolam, unaqa demang. Sizsiz uyimiz huvullab qoldi. Oyjon, meni kechiring. O'zim o'rgilib ketdim. Men hech kimdan xafa emasman, bolam. Onalar hech qachon bolalaridan xafa bo'lmaydi. To'g'rimi, bolalarim? Albatta. Hech qachon xafa bo'lmaydi. Faqat ular o'zim qayerda noto'g'ri ish qilgan ekanman deb o'ylaydi, xolos, bolam. Men uchun sog' bo'lsanglar bo'ldi, hammanglar ham sog' bo'lganinglar eng katta baxtim mani bolalarim. Endi kelin. Oyimni hech qayerga qo'yib yubormaymiz. Oyim kelib uyimizga baraka kirdi. Keyin mana o'tgan hafta xolam kelib ketdilar. Mana kechagina ammam kelib ketdilar. Uyimizga baraka kirib qoldi. Har kuni duolarini olib yuribmiz. Rahmat, bolalarim, rahmat. Aka, unaqa demang. Qo'ni qo'shnilarning oldida biz ham uyatga qolyapmiz. Keliningiz ham qilgan ishlaridan pushaymon. Ta'zirini yeb o'tiribdi. E'tiborsizligim uchun meni ham kechiring, oyi. Bolam. Unaqa demanglar. Men hech ham sizlardan xafa emasman. Aytdim-ku, onalar xafa bo'lmaydi bolalaridan, dedim-ku, to'g'rimi? Oyjon, kechiring bizani. O'rgilib ketding. Sen shoshma. Qo'shnilarning gapidan uyalib keldim yo oyimni sog'inib keldingmi? Yo, sog'inganimdan keldim, sog'inganimdan keldim. Sog'inib? Ha, mayli. Shu dam olish kuni oyi. Nabey. Hammamiz oilaviy ikkita oila bola chaqalar bilan birga bo'lib, u suv bo'yiga toqqa dam olishga boramiz. Voy, bolam. Mana bolalar ham bir-biridan uzoqlashib ketyapti. To'g'ri aytasiz dadasi, qolaversa shifokor ham suv bo'yiga ko'proq olib chiqib turinglar dedilar. To'g'ri bolam, yaxshi o'ylabsan. Xudo xolasa, niyatlaringga yetkisin Allohim. To'g'ri o'ylabsiz aka.
Shu paytgacha oshnog'ayni do'stlarim bilan chiqib dam olibman u oilam bilan biror marta chiqmagan ekanman. Shu borganimizda sizlarga o'zim bitta qo'lbola qilib dimlama qilib beraman oyijon. Baraka top. Lega xarajati o'zingni yoningdan. Ha, bu dasturxoningga qara qani. Mehmonlar ichkariga. Iloyim yaxshiliklar bo'lsin. Alloh akbar. Bolalarim. Ishlaring tuzumi, voy o'zim o'rgilib ketdi, a? Baribir kenja to'yda qaring, bu qiz deb bo'lsa ham kenjizga kiradi. Kenja to'ydi. Albatta. A, mana. Mana bu mani eng yaxshi ko'rgan kenja to'yim. A, bu o'zim qo'ng'iroq qilib xabar olib turadi doim. O'zim o'rgilib ketdi, ana jonim bolam. Ana shuning uchun aytishadi. A, danagidan mag'izi shirin deydi shuning uchun hamma o'ynanib ketdi.